Nima uchun inson kibrga ketadi? Nima uchun inson kibrlanadi? Hammamiz bir xil bo'lsak. Inson ba'zida o'zini, o'zligini yo'qotib qo'ygan paytda o'zini aka ulkasiga ham ba'zida kibr qiladi. Buni biz bugun jamiyatda ko'ryapmiz. Bitta ota-onani farzandi, ya'ni haqiqiy ma'nodagi bitta ota-onani farzandi bir qorindan talashib tushgan aka uka ma'lum bir muddatlar vaqtlar o'tgandan keyin qaysi birgadir sharaflar beriladi, qaysi birdir badavlat bo'ladi, mansablarga erishadi. Keyin ikkinchisini o'zini akasi yoki bo'lmasa ukasini e'tiborga olmaydi. Qaloq orqada hech narsani bilmaydi, pas falon fuston degan so'zlarni ishlatadi. Vaholanki ularning o'rtasida farq yo'q edi. U insonlarni tabiatlari buzilib ketdi. Gunoh sababidan qalblari buzilib ketdi. Shuning uchun endi aql qabul qilmaydigan, sof tabiat qabul qilmaydigan ishlarni qilishyapti. Mana shularning orasida o'zini akasi, o'zini ukasiga kibrlanish. Endi xuddi shunaqa umumiy ma'noda hammamiz bir ota-onadan tarqalgan insonmiz. Alloh subhanahu va taolo hammamizni bir ota-onadan tarqatdi. Muhammad Ratib Nablusi hafizahulloh aytadilarki, biz shunday bir suvdan, suyuqlikdan yaratilindikki, bu suyuqlik shunaqangi inson o'zi uchun ham ba'zida jirkanchlik bo'ladi. Kiyimimizga tegib ketadigan bo'lsa, uyaladigan darajadagi suyuqlik. Yaratilishligimizning kayfiyatini hammamiz yaxshi bilamiz. Avrat chiqishimiz avrat, kirishimiz avrat, chiqishimiz avrat. Holatimiz xuddi shu. Alloh subhanahu va taolo eslatib qo'yapti. Tanbih berib qo'yapti. Unutib qo'ygan, kibrga ketgan, havoga ketgan, o'zligini esidan chiqazib qo'ygan insonlarga tanbih beryapti. Ey insonlar, biz sizni bitta ota-onadan yaratdik. Boshqa narsadan emas. Hammangiz bir xilsiz. Hammangizni holatingiz bir xil. Deb Alloh subhanahu va taolo marhamat qildi.